Gelir keyingi oyunumuzga qo'yilgan sovrinlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum musofir deyilgan aka-uka opa singillar. Akalar biz ikkinchi turimizga startni boshladik akalar. Xudo xolasa ushbu o'yinimizda akalar faqatgina pul yutuvlari bo'ladi akalar. Ko'p aka-ukalarimiz yozdi, WhatsAppdan bizga yozishdi. Efir kuni agar ko'rgan bo'lsanglar aytgandingiz WhatsAppdan pulli bo'lsa pulli, gentra desanglar gentra deyling. Ko'pchilik akalarimiz biletni kamroq qiling, biletni narxini kichikroq qiling, pulli o'yin qiling faqat deganiga akalar shu inobatga olgan holda sizlar uchun faqatgina doim sizlar uchun pulli o'yin qildik akalar. Ushbu o'yinimizdagi prizlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz akalar. Ushbu o'yinimizda glavniy prizlarimizda 1000 dollarlik pul bo'ladi, bir dona konvert akalar. 2 dona 500 dollardan bo'ladi akalar. 2 dona 200 dollarligimiz bo'ladi. 4 dona 100 dollar bo'ladi akalar. 10 dona 2000 rubl, 90 dona 1.5 rubl pul yutuqlari bo'ladi akalar. Jami biletlarimiz soni 999 dona. Biletlarimiz narxi esa 500 rubl bo'ladi akalar. O'yinimizda qatnashish uchun ushbu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga Sberbankdan pulni o'tkazamiz. WhatsAppdan chek yuborib qo'yamiz bo'ldi akalar. O'yinimiz ishtirokchisiga aylanamiz akalar.